Oppa, bitta qora nonni olamiz, original Бородинский dan. Ketadi ya, lekin ha. Sariyog', qora non, qizil ikra. Nima deyapti? Ishtaha ochyaptimi? Ketdik. Так, sariyog'imizni olamiz. Gap yo'q lekin. Voy, ikramizni qaranglar. Yirikligini qaranglar. Katta katta, крупный si keti. Keyin umuman suyuq emas, ortiqcha narsa qo'shilmagan. Endi bu ikramizni solamiz. Bismillah. Ikra endi nondan qalin bo'lishi kerak edi. Bo'lmasa uni yegandek bo'lmaydi odam. Qani, bismillah. Shunaqa mazza, сочный ketadi. Buni yeb olish kerak dedi.